Şer yo'lbars kabi katta mushuklarning tovush chiqaradigan a'zosida ma'lum bir paychalar mavjud. Ushbu paychalar cho'zilishi va egilishi natijasida hammamiz biladigan baland va qo'rqinchli na'ra tortishadi. Qor qoplonlarda ham ana shunday paychalar bo'lsa-da, ularda yog'li to'qimalar yo'q. Shu boisdan bo'kirish uchun bu ovoz paychalarini boshqara olmaydi. Og'zi yopiq holda burni bilan puflash orqali ovoz chiqaradi xolos.